Jannatiylarim, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Buni qarang, go'zalligini, shunaqa chiroyli liboslarimiz. I, boshqa narsa ushlayapman-ku. Tomim ketganmi? Rostdan man tomim ketib qolyapti. Nimani reklama qilayotgandim? Ha, hozir. Mana. Shunaqa chiroyli hoji onalarimga haj safarlaridan eson omon kelib olinglar. Kelishi ham boshlangan bo'lsa kerak. Chiroyli meni o'sha joylarda turib duo qilayotgan onajonlarim umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat aytamiz siz uchun, shunaqa chiroyli liboslarni olib kelib qo'ydik bu yog'iga. Hoji yig'ilishmi, hoji yig'ilish yurasiz inshaalloh. Shunaqa paytlarda maza qilib kiyasiz. Endi buni ta'riflab bo'lmaydi. Oldilari бисер lari ham juda chiroyli, кокетка lari, bu ro'molingizni bundoq qilib tamlar qilib o'rab olsangiz ham bo'yinlaringiz ko'rinib qolmaydi, аккуратный turadi. Доставка xizmatlarimiz bor, bemalol buyurtma qilishingiz mumkin. Onajonim Bolla Miraj firmasiniki, o'zi status berib turadi. Narxlarimiz 1 199 000 so'mdan aytib qo'yaman, chunki onalarim baribir yoshi kattalar qiynalishadi. Narx ko'rishga, kommentariy yozib qo'ydi deganimiz bilan qiynalishadi. 40dan 48gacha, 48 размер i o'zbek размер ida, siz agar 58-60 kiysangiz, to'g'ri kelaveradi degani. Kutamiz.